Bu lekin bugungi qismda biz Kabahal va do'st Boyota bo'ladi. Boyota uyda ish qilyapti. Qani? Boyota nima qilyapti ekan? Boyota, Ha, nima qilyapsiz? Nima, men uylarni tozalayapman. Bo'pti. Oyog'ing yo'q. Ye, uzr, uyga kirib keta oling, men birpas ish qilaman. Sen taxta chopki, O, bor, men ketdim. Topor beraymi? Ye, to'xtab turing. Boyota! Bo'pti, топор beravering. Yasab. Agar bo'lsang, seni o'ldiraman. Masalan. Hop, hop, hop. Ichagini oldim. Boyota, taxta kerak edi menga. O'zim chopib kelaman. Boyota, vijdon bo'lsin sizda ham. Nima? Vijdoningiz bormi? Yo'q, vijdonim yo'q. Yana bir marta vijdon haqida gapirsang, seni o'ldiraman. Boyota, Endi, nechta olib kelay, Boyota? Ha. Ikkita olib kel. Yetmasa kerak. O. Boyota o'zini ishlari bilan Solib, anaqa ish pulingni tayyorlab turaman. Boyota kirib ketdi uyga va nihoyat. O'zim qoldim. Bu Boyotani yo'q qilishimiz kerak biz. Bugungi qismdan maqsadimiz Boyotani yo'q qilish. Nima deding? Nima, Boyota? Seni uyingni Uyimda hech narsa yo'q, Boyota. Boyota, Boyota, uzr, tozalab qo'yish esimdan chiquvdi ekan. Tezroq tozalamasam-da uyingni. Uzr, Boyota. Men kirishim bilan tozalab qo'y deganman senga. Boyota, vaqtim bo'lmabdi-da. Hammasini tayyorlab oldingmi? Ikkita. Yo'q, Boyota, bir stak bo'ldi endi. Bo'pti, tezroq keldi. Sizda pul ko'pdir, a? Ha, menda pul ko'p. Dunyodagi eng boy odammisiz yo eng kambag'alimi? Nima? Eng boy odammisiz? Yo'q, ha, sendan boyman. Bo'pti, menda nechta bo'pti taxta? Ikki stagu hali ikki stag bo'lmabdi. Zullo Boyota, vaqtim menga sekin olayotganimga kechirib qo'yasiz. Bo'ldingmi? Yo'q, Boyota, endi 2,5 stak bo'ldi. 1,5 stak bo'ldi. Mana 32-si, 33. Yomg'ir yog'ar, tezroq bo'l, uyga kiramiz. To'g'rirog'i o'zimni uyimgami? Ha, o'zing uyingga ish haqingni beraman. Men ikki stak taxtaingizni beraman. Bir taxta ko'pmasligiga. Xo'sh. Bo'ldingmi? Yo'q. Kambag'al. Bo'ldi, Boyota. Tashla taxtalarni. Mana, Boyota, birinchi stagi. Mana bu uchtasi ko'p bo'lib ketuvdi. Qo'lingdagi nima? A, u mali bir dona almos oshib qolgan edi. Bo'pti. Senga. Ma senga. Shaqing beraman, uyimga kir. Mana bu bir dona almosni ham sizga solib qo'yaman sandig'ingizga. Bo'pti. O'zingga. Qo'y. Mana senga ish haqing, mana. Sanaqa solmadim, tashlayapman. Wow. Stek ham soldim. Yemaysan? Yo'q, men uyimni dam olaman birpas. Wow, hali beri yomg'ir yog'yapti ekan, Boyota. Bugungi ishimiz nima? To'g'riroq ishim. Ishingmi? Ishing anaqa qil. Menda bir stak almaz yo'qolibdi-da. Siz menga uchtasini to'rtta bergandingiz, uni ham bittasini qaytar deganim-ku. Bir stakanga ketadi. Bilmayman. O'zi kimdir uyimga o'rib tushibdimi, bilmayman. Men Men anaqa tovuq, mollarni sutdek go'shtlar olib kelman. Qilich. Menda топор bor, топор bor. Menga kecha kuni bergandingiz. 10 ta go'sht bo'ptimi? 10 ta go'sht, steak pishirib kelsam ham bo'laveradi. Yo'q, pishirma, o'zim pishirib olaman. Sizda taxta bor, a bo'ldi. Sizda taxta bor-ku, esimdan chiqibdi. Sizda voy mol. Buncha qochaveradi bu mol. Va menda endi oltita bo'libdi. Qanday omadsizlik. Bo'lmish tog'a, anaqa qiling. Xo'sh. Uyim anaqasi nima deysizlar? Otim qurgur. Uzrullah, boyata urib. Anaqa qo'l yuvadigan anaqa bo'lib qolibdi. Nima bo'lib qolibdi, ayting. Buzilib qolibdi. A bo'ldi, to'g'ladim, to'g'ladim, to'g'ladim. Boyata. Bo'ldi. Gap qilasiz endi. Maza qilib yuribdi. Mazaq cho'miling. Nima deding? Uzrullah, uzrullah, og'zimdan bilmasdan chiqib ketdi. Boyata, baking, making. Uyda maza qilib. Boyata, men 10 ta mol go'sht topolmadim, bu oltita topdim. Boyata mana. Oltita mana. Jun o'zimga bo'lsa bo'laveradimi? Jun. Man go'shingizni oling. Siz buyurtirgan go'shtlar mana. Mana, pulingni bermadimi? Ertaga beraman. Bo'pti, boyata. Ertaga beraverasiz. Uxlab olaylik hozir. Boyata, men juda charchadim. Siz ham juda charchagandirsiz a? Va boshladik va tong otdi. Ertalabdan tushib oldim. Boyata. Boyata, nega mana bu yerda yopib qo'ydingiz? Ha, zombi pombi kirmasin dedim-da. Ochma. Uzr, boyata, bilmasdan ketdim. Mayli ham ochib qo'y, basseynda bugun cho'milaman. Men ish haqingda oltinni olib. Nechta? Yo'q, olmaz olib. Nechta? To'rtta. Yo'q, kiyim olib hammasini. Yo'q, men kiyim kerak emas. Oyoq kiyimini ol hech bo'lmasa. Shu ish haqqim. Uzrullah, men oyoq kiyimni oldim. Bir stak olmadim, yana yo'q qolibdi. Ha, kecha kuni o'g'ri tushganda men ko'rdim u o'g'rini. Ismi o'g'ri ekan. O'ziga mos. O'ziga mos. Ha, politsiyani chaqirish kerak. Politsiya? To'shakka o'tirib olmabsizlar, mo to'shak tortib. Boyata qani? Boyata shariga ketgandi. Ha, butun mahalla bo'yicha anaqani qidiryapmiz, o'g'rini. Sen emasmisan? Uyimni qarab chiqishingiz mumkin. Uyimni hamma yog'ini qarab chiqavering. Hech qanday dalillar Mana yo'q. uylar tagida emasmi? Hammasini qarab chiqavering. Uyinglarning tagida hech qanday unaqa obyektlari yo'q. Mana ko'rganingizdek. Ha, mana qo'y, qo'y. Tashlab beravering. Va 26 ta. Qani bor. Hozirga men qo'ypa. Politsiya hammasi joyida, ketavering. Bo'pti. Uyni keyinroq to'g'rilab qo'yasan. To'g'rilab oldim-ku. Tozalagin uyingni. Sasib ketibdi. Hop, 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 boyta. Boytan qochishni vashim kutyapman, boravering. Men uyga kirib turaman. Chiqib. O, boyta qaytib keldi. Boyta, boyta, siz yo'ligingizda politsiya keldi. Ha, politsiya qani? U ketdi. Bizning mahallamizda o'g'ri yo'q ekan. Ha, o'g'rini bir yerdan qidirar. Sen esa anaqa senga qanaqa ish buyursam ekan? Men bilmadim. Uylar tozalab qo'y. Nega? Meni uylarimni g'alati bo'lib ketdi. Bor, tozala. Bo'pti. Hop, gapir. Bu bitta olmosim yo'qolibdi. Siz yo'lingizda urib tushdi shekilli, politsiya ketgandan keyin. Mana shu o'rin topishimiz kerak ammo lekin. Ha. Tezroq uylarni qidir. Men tozalaymi, qidiraymi? Ha, tozala demoqchi edim. Men esa Tozalayapman. yana birpas shaharga borib kelay. Shaharga borasizmi? Ha, shaharga. Bormay qo'yavering, zerikib ketyapman siz. Bo'pti. Voy, siz krovatingizga checkpoint bosib qo'yibman. Bo'pti, bo'pti. Mayli. Hop. Uzr, boyta. Sen meni urdingmi? Boyta, uzr. Boyata. Bo'pti. Bo'pti. Bitta bo'ladi. Xo'sh, boyata. Ha, voy. Sizga sovg'am bor edi. Ha. Chiqing-da suvdan. Maza birpas cho'milib olay, cho'miltirmaysan. Ha. Boyata, sizga syurprizim bor. Voy, nima uryapsan? Sen ekansan to'g'ri. Ma. Urma. Boyata bo'lmay o'l. Ma, boyata. Sen boyata emassan, men boyataman endi bundan keyin. Ya. Biz yutdik boyatani.